biz <us> tadbirkorlik maqsadida bolochka pishiramiz shu bolichkalardan asosan rus bolalari bo'lgan yetimxonaga ehson qilishimiz joizmi bismillah vassalotu vassallam ala rasulillah va bad albatta bu narsa bir ehsondan masalan rus bo'lsin boshqa bo'lsin kofirlarga ehson qilishdan biz qaytarilmaganmiz al alloh taolo aytadiki alloh taolo sizlarga qarshi urushmagan va sizlarni diyorlaringdan haydab chiqarmagan kofirlarga yaxshilik kliş, qilish adolat qilishdan sizlarni qaytarmaydi olloh taolo qaytaradi kimdan ollohni diniga dushmanchilik qilgan odamlarga yordam berishdan qaytaradi shuning uchun ham bu narsa muallafat qulubda masalan qalbini ulfatlashtirish uchun zakot beriladi hatto kofirlarga zakot beriladi zakot molidan haliku bu mutlaqo ehson bu hozir siz aytgan narsa zakotdan beriladiki ularni qalbi shu islomga moyil bo'lsin deb shuning uchun bu narsalar ya'ni ehson yaxshiliklar yaxshi faqat shu nur ustiga nur bo'ladiki shuni bir musulmonlar mana shu beryapti degan bir o'zini musulmon kishi shuni beryapti islom bizga buyurgani uchun beryapti degan bir tushunchani ularga yana kirgizib qo'yilsa nur ustiga nur bo'ladi shunchaki faqat qonni to'qlab qo'yish emas shuni berishni orqasida musulmonlarda bor bu narsa yordam berish degan narsa deb o'sha tushunchani bir tushuntirilsa da'vat bo'ladi bu narsa ham sizda yaxshiligingiz bo'ladi ham da'vat bo'ladi allohu alam